bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot avvalambor yaratgan allohimizga beadad hamdu sanolar bo'lsin muborak ramazon oyida barchalaringizni barchamizni mana shunday qiladigan tutadigan ro'zalarimiz ro'zalarinizni ibodatlaringizni alloh uhantaboa talloh dargohida qabul elgan bo'lsin aziz muhtaram birodarlar man e, mana sizlarga o'tgan video murojaatimda ham va'da bergan edimki said ibrohim to'g'rilarida azizlar mana shunday yurtboshimizning say harakatlari bilan e, hozir mana shunday tarixlarni tarixiy obidalarimizni madaniy meroslarimizni ular tarixi bilan shug'ullanib ularni tarixini yoritish va e, ichki turizm tashqi turizmni jalb qilishlik to'g'risidagi qarorlari bor shunga biz asoslangan holda e, mana shunday ziyoratgohlar tarixini tarixiy kitoblar fors tillaridan arab tillaridan olib shug'ullanib e, harakat qilib kelyapmiz ilar shu jumladan e, man e, said ibrohim imomzoda yettinchi imomimizning farzandlari imomzoda alayhissalomning maqbaralarini shuda xizmatkori bo'laman alisher azimov ee, said ibrohim hazratlari to'g'rilarda aytgandek vayana aytamizki said ibrohim hazratlari kim bo'lganlar kimning farzandi payg'ambarimizni yettinchi avlodlari yettinchi imom farzandlari imom musa kozim alayhissalomning farzandlarini maqbaralari pulmg'ob mahallamizda joylashgan imomzodaning qabrlari ya'ni jasadlari shu yerda imomzodani jasadlari ham shu yerda va u kishini oilalari ham fotima sultonni qabrlari ham shu yerdau joylashgan hazrati tarixlarda ya'ni hozir bizlar mana said kamol akamiz ham fors tilidan tarjima qildilar qarang qancha qaysi kitoblardan olibmiz asos bu yerda taxminga ko'ra va taxminlarga ko'ra degan gap yo'q biz shunday hazrati tarixlar bilan shug'ullanyapmiz keyin aniq ma'lumot qilib olibmiz birinchi behorul anvor vaso ilu shia shayx tusiy تخذيب، أصول كافي، تبرسي إعلام الوراء شيخ مفيد إرشاد، سيد محسن أمين، شو شيء، غاية الاختصار، تقرن ابن أسر الكامل في التاريخ، أنسة Mahdi peshvoiy Pişvai, simoiy peshvoyon ana shu o'nta kitobdan olinib yozilgan tariximiz yanada oydinlashtirdik lar biz hammamizdan xabarimiz bor bilamizki payg'ambarimizni ahli paytlari sayyidlar, sayyidi sadatlar payg'ambarimizni avlodlari qizlari fotima zahro va kuyovlari hazrati alidan tarqadi hazrat alidan imom hasan imom husan dunyoga keldilar uchinchi imom imom huseyndan imomi zaynil obiddin to'rtinchi imom tug'ildilar imom zaylovdin imom husan o'g'llari imom zay beshinchi imomimiz imomi muhammad bog'ur alayhissalom oltinchi imomimiz imomi jafari sodiq alayhissalom yettinchi imom imom muso kozim alayhissalom sakkizinchi imom imomi rizo alayhissalom to'qqizinchi imom imomi muhammad taqiy alayhissalom 10. İmam İmam Aliye Naki Aleyhisselam 11. İmam İmam Hasan Askeri 12. İmam İmam Mahdi sallallahu Aleyhi ve Sellem Azlar Allahümme Salavu Halil Muhammed İmam Zaman sal Salavatlılar için Salavat etmez Allahümme Salavu Halil Muhammed Al Muhammed ve Acil Farid Ana şu 12'te İmam Sayyidler Peygamberimizde Eh, ahli oilalari ahli baytlarga ahli baytlardan bo'lib eh, yettinchilari yettinchi imomning farzandlari va sakkizinchi imom imom rizo alayhissalomning qardoshlarini said ibrohimning qabrlari pulg'o mahallasida joylashgan yana man hozir video murojaatimni tagiga hazratni tarixlarni yana tashimaslarga yana ko'rasizlar inshaalloh ba'zi bir insonlar ham bir tarixda shug'ullanadigan e, tarixga qiziqadigan akalarimiz ham borlar alloh ularni ham tani jonini sog qilib bergan bo'lsin ular ham shug'ullanadilar qiziqadiganlar bor said ibrohim ikki farzandlari imom musi kozimi ikki farzandlarini oti said ibrohim farzandlari bir nevaralarini oti ham said ibrohim ba'zi bir insonlar adashtiradiki bu kishi bilan ukalarni qabri yo jiyanlarini qabrini adashtiradilar chunki hazratni qabrlari e, hazratni ismlari said ibrohim murtazo ibrohim akbar murtazo akbar katta degan ma'noni bildirib yana katta ibrohim ya'ni, yani murtazo laqablari bo'lgan bu kishi imom ruzodan keyingi farzand bo'lganlar juda ham kuchli bo'lganlar taqriban imom ro'zaga teng kelganlar bu kishi chunki imom rozoni qoridoshlari bo'lganlar shunday ulug' allomaning qabrlari azizlar ukalari ham ibrohimi akbar kichik ibrohim u kishini qablari bog'dodda jiyanlari ham said ibrohim ana shuni adashtirmasimiz kerak biz ba'zi bir insonlar adashtiradilar yana bitta mana shu taklif tushadi takliflar tushyapti munosabatlar tushyapti savollar tushyapti juda ham savollar juda ham savollar murod avliyo murod avliyo bilan bu kishini ba'zi b insonlarimiz aka uka yo bir yaqin avlod nima deb savollar tushadi mullo alisher aka said ibrohim said ibrohim imomzoda bilan murodavli aka ukalarmi degan ko'p mana savollar tushyapti o'sha savollarga ham shunday javob beramizki azizlar mana ustozimiz hoji faxriddin akamiz o'sha imom xatibi aytib targ'ibot tashqiqot qilganlar youtubeda bor u kishini ma'ruzalari bor u kishini aytishlaricha hoji uhariddin akani aytishlaricha bu kishi xo'ja ahror <laughs> valini izdoshlari bo'lib xo'jalardan bo'lganlar ya'ni xo'ja ahror valini izdoshlari bo'lganlar <laughs> ya'ni tariqatchi tariqat ahli baytga dahallari bo'lmagan endi bu kishini aytishlaricha xo'ja ahrorga <laughs> agar <laughs> izdosh ay uzdosh bo'lgan taxminlarga ko'radea <laughs> bu ham aniq ma'lumot emas va 14-15 asr dedilar bu kishi sakkizinchi asrdailar qarang aralari hozir qarib besh olti yetti asr farq qilyapti shuning uchun azizlar murod avliyo bilan bu kishini bizlar tenglashtirmaylik bu kishi imomni farzandlari juda ham ulug' said ibrohim murod avliyo ismlari said muso xo'ja said murtazo xo'janing o'g'illari endi xo'jalardan bo'ladigan bo'lsalar taxminlaribia chunki man u kishi to'g'risida mana shu hoji fardn akamizni aytganlaricha ma'lumot olganmiz shu u kishini to'gllarida chunki qolgan ma'lumotlarimiz u kishini to'gllarida yo'q ya'ni xo'ja ahror valiyning izdoshlari ekanau h xo'jalardan ya'ni ahli vaytga dahli nima dedi imomlarga dahli yo'q agarda imomlarga daxli bo'lganda edi bo'lgan Burgen, bo'lishi mumkin hech kimga ma'lum emas azizlar u kishini ta tarixlari haqiqida shunday hozir ho'p biza endi bizarni hozir shug'ullanishimiz said ibrohim to'g'risida shuning uchun aziza said ibrohim bilan murod avliyoni biza tenglashtirmaylik yolg'on tarix aka uka deb boshqa deb ho'p avlodlar bo'lishi bur mumkin endi asrlar o'rtada hali yet olti yetti asr farq qilyapti ziyodan farq qilyapti shuning uchun biz u kishini tarixi bilan shug'ullanmayapmiz bizlar faqat qiladigan ishimiz e, mana shu said ibrohim hazratlari bilan shug'ullanamiz azizlar yana said ibrohim tarixlarini hozir man video murojaat tashlayman sizlar ko'rasizlar ko'rib chiqasizlar mana hoji fariddin akamizni ham gaplarni tashlaymiz u kishini ham n tahlil qilib ko'rasizlar mana shunday gap ho'p biza u kishini videolarini ha bizaga dahliyo'q mayli lekin bizlarni hozir qiladigan ishimiz imomzodani tarixlar bilan shug'ullanish ekan olloh parvoigorim kuch quvvat bersin azizlar duo qilasizlar inshaolloh hozir bizlar qaysi kitobdan olganmiz kitobni ham fors tilidan olganmiz shu forsiy yozilgan hazrati shajaralarni ham imom shajarda ham sizlarga tashab yuboramiz ba'zi bir insonlar fors o'qiydigan insonlari insonlarimiz bor ular ham o'qib turib ko'rib ishitib boradilar sog' va salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu